salom do'stlar bugungi videoda sizlar bilan o'sha şey, bepul darsliklarimizni boshlaymiz youtubeda bu videolarni sizlar o'sha şey, e, manimcha sizlarga juda ham foydali bo'ladi degan umiddaman Ə, support va resistance zonalari haqida gaplashamiz bu zonalar nima bu zonalar biz uchun nima uchun kerak treyder uchun bu zonalar nima uchun muhim va bu zonalarda qana qanaqangi qalqəl sdelkalar qilinadi qanaqangi aksiyalar narxi qanaqangi o'zini tutadi shu bo'yicha gaplashib o'tiramiz support va resistance zonalari albatta juda ham but, butun dunyo bo'yicha hamma treyderlar tomonidan ishlatadi ishlatiladi chunki bu zonalar albatta biz uchun o'sha aksiyani narxini ma'lum bir narxdan pastga tushishi yoki ko'tarilishi yoki narxi aksiyani narxi o'z yo'nalishini o'zgartirishini bizga ko'rsatib beradi support va resistens zonalari bu va bu zonalar nima ekanligi haqida bugun gaplashib bu o'tamiz albatta kanalimizda agar yangi bo'ladigan bo'lsangiz kanalimizga layk like, e, videolarimizga layk like, bosishni unutmang va obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishingizni obun, obun, xohlab qolardik e, Bundan da qiziqarli va sizlarga uchun foydali kontentlar hali oldinda Xo'p, ho'p bunday bo'lsa boshladik birinchisi o'sha support zonasi haqida Support zonasi bu nima Support zonasi narx ya'ni aksiyaning narxi aytaylik e, qaysidir zonada ya'ni aksiyani narxi aytaylik e, mana shu joyda turibdi mana ko'rib turibsizlar aksiya narxini ma'lum bir narxdan pastga tushmasligi ya'ni aksiya narxi mana shu joyda ya'ni mana bu yerdan pastdan kelgan ko'tarilgan va pastga tushganda mana shu joyda ya'ni mana shu nuqtada bizda sapor zonasi tashkil etilyapti bu qanday buni qayerdan bilishimiz mumkin deganda mana yani, bu nuqtada turgan paytimizda biz sapor zonaligini bilmaymiz chunki yana aytyapmizki sapor zonaga yaqinlashganda narx yon tomonga yurishi va sapor zonada volumning kamayishi ya'ni hajm kamayadi savdolar soni kamayadi deb aytganmiz bu haqida hozir gaplashib hozir az, ozginadan az, keyin gaplashib o'tamiz undan oldin mana shu sapor zonani qanday aniqlab olish haqida gaplashsak aytaylik narx mana shu joyda aytaylik besh dollar edi masalan misol qilib oladigan bo'lsak narx pastga tushdi ya'ni 2 dollarga tushdi ya'ni 2 dollarga narx tushdi tushgan paytida va 2 dollardan narx qaytdi mana bu yerga masalan aytaylik bu 4 dollar deylik 4 dollarga qaytdi va pastga qarab tushdi yana tushgan paytida mana shu nuqtada turgan paytida ya'ni aksiyaning narxi mana shu nuqtada turgan paytida biz aytishimiz mumkinki qaraymiz ya'ni ikki dollarda turgan paytida qaraymiz oldingi paytda ya'ni aksiyani narxi ikki dollarga kelgan va treyderlar katta katta investorlar o'sha kompaniyaga investitsiya qilgan investorlar aksiyani narxi ikki dollardan pastga tushib ketmasligini xohlagan va aksiyani sotib olganini ko'rishimiz mumkin mana bu joyda va bu yerda katta ehtimol bilan kompaniyani aksiyasini narxi qaytib tepaga yuradi degan taxmin qilishimiz mumkin chunki oldingi paytda sapport zonasi oldingi paytda narx shu joydan qaytgandan keyin bu yerda ham qaytish ehtimoli katta va bu nuqta shunaqangi nuqtaki biz o'zimizni riskimizni juda yam kamaytira olamiz ya'ni bu bilan nima demoqchiman bu bilan aytmoqchimanki o'sha aytaylik mana shu nuqtada biz judayam kam risk qilamiz ya'ni aytaylik riskimiz masalan stop lossimizni mana shu nuqtaga qo'yib foydamizni bemalol mana shu tepadagi nuqtagacha olishimiz mumkin ya'ni mana bu joyda biz agarda sdelkamizni ochadigan bo'lsak shu birinchi plyusi ikkinchi plyusi aksiyani narxini ehtimoli juda ham katta agarda aksiyani narxi pastga tushib ketadigan bo'lsa ham biz juda ko'p pul yo'qotmaymiz bu yerda ya'ni risk menejmentimizni yaxshi qila olishimiz mumkin bu ikkinchi bizdagi masalasi endi kelinglar shuni real time data ya'ni hozirgi paytdagi grafikka o'tamiz va ko'rib o'tamiz qani shu ta, taktika ishlaydimikan mana ko'rib turibsizlar hozir grafik ochilgan bu kompaniyani nomi hrmy ya'ni harmony bioscience holdings degan kompaniya yaqinda kompaniyani albatta nimalar chiqqan годовой отчет chiqqan va годовой отчеты aytaylik ozgina yaxshi chiqmagan lekin yilma yil davomida daromadlarni ko'rsangiz kompaniya o'sishda işte davom etmoqda lekin shunga qaramay aksiyalar narxi pastga tushgan ko'rib turibsizlar va biz juda judayam qiziqarli bir vaziyatga duch keldik то что aksiyani narxi pastga tushdi va mana shu nuqtada hozir o'ttiz besh dollar atrofidagi nuqtada nuqtadan pastga tushib ketgani yo'q chunki birinchi kun mana ko'rib turibsizlar qat qattiq aksiyan narxi pastga qulashi natijasida o'ttiz besh dollarga o'ttiz to'rt dollarga yaqinlashgan va undan keyin qaytib tepaga ko'tarilgan va ikkinchi marta yana qaytib yaqinlashyapti agar bu zonadan pastga tushib ketadigan bo'lsa biz keyingi sappor zonamiz ya'ni mana shu o'ttiz ikki dollar hozir zoznibir minut ya'ni mana bu mana bu o'ttiz ikki dollar support nuqtamizni ko'rishimiz mumkin lekin hozircha bizni support nuqtamiz mana bu joy chunki oldin shu narxdan aksiyani narxi tepaga qarab qaytgan va biz ham katta ehtimol bilan hozirgi paytda kutayotgan joyimiz mana shu joy ya'ni katta ehtimol bilan aksiyani narxi bizda tepaga o'sishi kutiladi deb kutyapmiz lekin bu yuz foizlik bo'ladigan taxmin emas chunki biz har doim agar bunaqa o'xshasa mana bunaqa bo'ladi agarda masalan aytaylik aksiyani narxi pastga tushib ketib qolsa biz sdelkamizni yopamiz yoki keyingi sappor kutamiz deb o'ylashimiz kerak va bu nuqtani nimaga tanlab olayotganimi sababi agarda shu nuqtada kiradigan bo'lsak va riskimiz o'ttiz to'rt dollarni shundoqqina pasti o'ttiz besh dollar atrofida o'ttiz uch butun ellik dollar atrofida masalan ellik sent atrofida masalan risk qiladigan bo'lsak uzog'i to' to'rt tor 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 foiz yoki besh foiz risk qilishimiz mumkin potensiali bor foyda bilan ya'ni eng yuqori nuqtasigacha ushlaydigan bo'lsak ellik ikki foizgacha foyda olishimiz mumkin ya'ni agar risk to reward ratio ya'ni zarar va foyda nisbatini bir biriga oladigan bo'lsak bizda o'sha daje birga o'n nisbat ya'ni bir dollar anaqa risk qiladigan bo'lsak o'n dollar foyda olishimiz mumkin bo'lgan vaziyat bizda kelib chiqyapti bu yerda va o'shaning uchun biz aytishimiz mumkinki shu nuqta bizga sapport nuqtasi bo'ladi biz hozirgi bu svechalar dailida turibdi ya'ni har bitta svecha ya'ni har bitta yapon shami bizda bir kunni ifodalaydi sapport zonalarini topish bundan tashqari juda ham oson u uchun biz nima qilishimiz kerak masalan katta turgan paytida zumout qilamiz grafikni orqaga qaytaramiz va shu yerdan topib olishimiz mumkin masalan yana bitta support nuqtasi mana bu nuqta bo'lishi mumkin mana bu yerda masalan oldingi ə, agar tarixda ko'radigan yani bo'lsak sapport zonani bemalol mana shu joyda aytaylik topib olishimiz mumkin ya'ni mana bu joy ko'rib turibsizlar aksiyani narxi 12 may 2021 yilda 25 dollar atrofida bo'lgan aksiya narxi tepaga ko'tarilgan va pastga tushgan va shu nuqtada albatta o'sha şey 25 dollar nuqtasidan boshlab yon tomonga yurgan va aksiya narxi tepaga qarab ko'tarilishi дальше davom etgan ko'rib turibsizlar bu ikkinchi o'sha şey, supportni -no, topishni -no yo'li va bizda supportni topayotgan paytimizda bitta narsaga yana e'tibor berishimiz kerak bu hajm hajm degani bu volyum ya'ni savdolar soni qanday ketyapti shu narsaga ham e'tibor berishimiz kerak asosan tredingda ko'p indikatorlar ishlatmayman lekin volyumni albatta ishlataman чтобы savdolarni soni hozirda qanday bo'lyapti o'shani ko'rish uchun kelinglar volyumni qo'shamiz bu uchun treding viewda o'sha indikatorsiz borla volyumni birdan yozsangiz o'zi сразу volyum chiqib keladi mana ko'rib turibsizlar pastda volume bizda chiqib keldi ya'ni hajm ya'ni savdolar sonini bizga ko'rsatib beradi ko'rib turibsizlar mana bu pastda aksiya narxi bu yerga kelgan va tepaga ko'tarilgan va qaytib pastga tushgan paytida mana shu nuqtani biz ko'rishimiz kerak ya'ni shu yerdan agarda qizil svecha ochilib ya'ni kunlik svechada qizil svecha ochilib agar volyum juda yam katta bo'lganda bu narx pastga tushishiga oqibatida pastga tushish natijasini berardi lekin ko'rib turibsizlar mana bu svechada volyumni ko'ryapsizlar u darajada katta emas va keyingi svecha undan ham katta bo'lgan mana qizil volyumni ko'rsanla undan ham undan ham kichkina bo'lgan aytmoqchi bo'lganim va undan keyin yashil svechada ham kichkina bo'lgan va qizilisida ham kichkina bo'lgan ya'ni aytmoqchimanki sapport zonaga yaqinlashgan paytida volyum ya'ni hajm savdolar soni qancha kamaysa ya'ni sotuvchilarni soni qancha kamaysa bizga shunchalik foyda bo'ladi buning sababi Ə, sapor zonadan aksiyani narxi pastga tushib ketmaydi va yashil svechalar ochilishi va aksiyani yon tomonga yurayotgan paytida pastda одновременно volumni ham oshishi ya'ni savdolar sonini ham oshishi biz uchun plyus chunki buning natijasida bizga ayt, aytilyaptiki bozorda sotib oluvchilar ko'p ya'ni oddiy bozor qoidasini aytadigan bo'lsak bozorda qachonki sotib oluvchilar ko'p bo'lsa o'shandagina biron bir narsani narxi oshadi chunki bu paytda talab oshgan bo'ladi qaysi bir mahsulotga talab oshgan bo'lsa narxi ham oshadi xuddi shu logikadan kelib chiqadigan bo'lsak aksiyani narxi oshishini biz kuzatishimiz mumkin bemalol bu o'sha sapport zonasini topishni asosiy yo'llaridan biri edi kelinglar endi vaqtimizni ko'pga ayamaymiz va rezistenc zonasini ko'ramiz rezistens zonasi bu nima rezistens zonasi albatta bu support zonasini aksi ya'ni aksiyani narxi o'sayotgan paytida ya'ni aksiya narxi o'syapti va ma'lum bir joyda aksiya narxi pastga tushishga oqib pastga tushish natijasini berdi va mana shu yerda yonga yurdi aksiya narxi mana ko'rib turibsizlar va yana shu zonaga yetib keldi aytaylik yana haligi misolda oladigan bo'lsak bu, bu bu, bu zonani masalan rezistens zonasi besh dollar bo'lsa mana bu yerda aksiyani narxi mana bu yerda aytaylik ikki dollar bo'lsa bu sapport zona ya'ni sapport zonani aksi ya'ni aksiyani narxi ma'lum bir narxdan pastga tushishini agar biz kuzatadigan bo'lsak bu rezistens zonasi hisoblanadi bu ham bunda ham xuddi shunaqa rezisten zonada ham volyumning kamayishi kutilishi kerak ya'ni qanchaki aksiyani narxi ko'tarilib o'sha eng yuqori nuqtasiga yetib va o'sha yerdan pastga tushishni boshlayotgan paytda volyum pastga tushishi kerak ya'ni savdolar soni pastga tushgan bo'lishi kerak resisten zonaga yaqinlashgan payt narxni yon tomonga yo'nalishi kerak va o'sha zonadan narx tepaga o'tib ketmasligi kerak kelinglar endi buni ham real life example ya'ni grafikda ko'rib chiqamiz mana shu grafikdan topsak ham bo'ladi mana oddiy misol aksiyani narxi ikki ming yigirma birinchi yigirmanchi yil noyabr oyida ellik ikki dollarga ko'tarilgan mana ko'rib turibsizlar aytaylik biz masalan mana bu yerda ko'rib turibsizlar mana bu bizga rezistenc zonani beradi ellik ikki dollarga ko'tarilgan keyin aksiya narxi pastga tushgan mana shu zonada va yon tomonga qarab yurgan yana tepaga ko'tarilgan ko'rib turibsizlar va mana shu ellik ikki ko'rib qaranglar judayam qiziqarli ellik ikkiyu oltmish to'qqizda aksiya narxi yana qaytab pastga tushishni boshlagan endi kelinglar volyumni ko'rib chiqamiz ya'ni savdolar soni shunda oshganmi kamayganmi ko'rib turibsizlar mana mana bu <"S> yerda yashil svecha <half> ochilgan <sixteen> savdolarni soni bir xil bo'lgan keyingi yashil svecha bilan ham bir xil bo'lgan undan keyingi qizil svecha ochilgan paytida ko'rib turibsizlar savdolar soni pastga tushgan va aksiyani narxi pastga tushishni boshlagan va undan keyingi qizil svecha undan ham katta bo'lgan va bu degani bozorda sotuvchilar ya'ni aksiyani sotib yuboradiganlar juda ham ko'payib ketgan va ar pastga tushgan bu bitta misol bo'lishi mumkin rezistensga yana bemalol bunaqangi rezistenslardan topishimiz mumkin kelinglar boshqa kompaniya aksiyasini ko'ramiz masalan tsla hammaga mashhur tesla kompaniyasini aksiyasi buni ham ko'radigan bo'lsak bemalol bunda ham rezistens zonala topishimiz mumkin oldin analizlar qilingan ekan bu va qanday ketgan analizlar mana analizlar qilib tashlagan ekan oldin kelinglar rezistense zonasini topamiz tesla ko'pincha trend support uh, va rezsistensega tushgan trending sapport va rezsistencei haqida ham video qilganman ну no, bunda ham topsa bo'ladi bemalol o'sha support va rezisen zonaa masalan oddiy misol qilib aytadiganda kelinglar hamma anaqalarni olib tashlay um, hamma chizilgan narsalarni olib tashlayman mana shu joydagilarni olib tashlasam yetadi tredingini bitta narsasi yaxshi o'sha oldin analiz qilib qo'ygan bo'lsangiz o'sha analizlaringiz sizga qoladi ak, yani va keyinchalik kelajakda ochgan paytingizda ham o'shani ko'rishingiz mumkin masalan reisens zonasiga misol mana bu joy bo'lishi mumkin aksiya narxi tepaga ko'tarilgan o'sha olti yuz olti yuz to'qson to'qqiz ya'ni yetti yuz dollar atrofida yon tomonga qarab yurgan shu joyda yana qaytib pastga tushgan va mana bu zonada yana qaytib shu pastga tushgan va tepaga ko'tarilgan bu zonada yana qaytib pastga tushgani kutilgan pastdagi sapport bo'lib ko'rinyapti ko'rib turibsizlar va undan tashqari mana bu tepada ham topsak bo'ladi bemalol rezistenc zonalarni sirdarlida uncha ko'rinmayapti to'rt soatlikda ham topsangiz bo'ladi hamma time framlarda bemalol support resistence zonalarni topishingiz mumkin faqatgina o'sha siz qanaqangi time framda trede qilishni yoqtirishingizga bog'liq tesla aksiyasida mana mana bu yerda ham ko'rishingiz mumkin resistens zonalarni tesla ko'pincha trend support liniyalar, liniyalar ko'p bo'lgan support resistense zonalari keling boshqa aksiyani yana biror bir misol qilib ko'ramiz Um, bo'lishi mumkin applenikii uh, apple kompaniyani apple aksiyasi masalan apple kompaniyani aksiyasi mana bu yerda ko'rishingiz mumkin resistencse zonasini ya'ni mana bu uh, zona ham resistenc bo'lgan undan tashqari bu yoqda rezistense ko'rishingiz mumkin masalan mana bu zona resistence bo'lgan qaranglar mana o'rtoqlar juda yam qiziqarli bir narsa то что kompaniyani aksiyasi mana bu yerda turgan pastga tushgan tepaga ko'tarilgan xuddi shu zonadan yana qaytib pastga tushishi kutilgan ya'ni undan ham tashqari qaranglar -qara mana bu narsani mana bu yerda turgan bo'lsa resistanse va yana xuddi почти shu joydan yana qaytib pastga tushgan bunaqangi misollar juda judayam ko'p rezistens va sappor zonalari bizga nima keragi bor degan savolga ya'ni aytaylik biz aksiyalarni faqat sotib olamiz chunki aksiyalarni sotib olgan paytimizda rezistens zonasi bizga nimaga kerak biz short qilmasak ya'ni short degani bu aksiyani narxi pastga tushishiga tikish bu albatta shariy nojoiz no hisoblanadi lekin rezistens zonasi biz nimaga nəmək, bizga nimaga kerak degan savolga javobimiz bo'ladi agarda sapport zonasida biz aksiyalarni sotib olgan bo'lsak rezistens zonasiga yaqinlashgan sari biz aksiyalarni sotishimiz kerak chunki bu joyda aksiya narxi pastga qarab tushib ketib qolishi mumkin ehtimoli juda yam katta а lekin агарда rezistenc зонасидан tepaga buzib ўтса бу break аут деган стратегия бор буни кейинги дарсда тушунтиришни сизларга ваъда бераман do'stlar бугунги шу видео сизларга qanaqadir фойдали бўлади деган умиддаман агарда savollaring бўлса bemalol комментарийда ёзиб qoldirishinglar мумкин кейинги видеоларда учрашгунча xayr